Assalomu alaykum qizlar. Bugun Hanifa nonushtasiga qarshi qildim risvi. Assalomu alaykum hammaga. Bugun bo'lamanmi, ishonasizlarmi? Qavat, qavat kapusta mana o'g'lim bugun. Qizim ham, Hanifani ham qalin kiyintirib qo'yganman. Mana bunaqa to'qilgan shtanishkalarda, ichida kiyim, uni ichida kiyim qiz. Salqinligiga. Bunaqa paypochalar, qalin paypo kiydirib qo'ydim. Sovuq. Kechasi yomon bilindi. Endi inshaalloh bugun svet o'chirilmasa, yana deyish. Qorong'i. İkinci gün hazır anaqaga çıxdik. Nima edi? Fonarga çıxdik. O'zi 60 min turarkan. Batar 4 tali batareyda ham ishlarkan. O'shanga yana 4 tali batareydan 2 ta oldim. Общий, короче, 76 min bo'ldi. 75 min berib keturing kassaga dedi. Lekin mana qorong'ida hamma yo. Shu bilmayman qanchada keladi. Bu mayli svet yo'qligi uy sovib ketyapti-da, bollarga xavotirroqman. Shu bollar shamollab qolmasin deb. Qaranglar. Mammu domda bordi, a mana mammu dom. Mammu polni aylanma ki. Ko'chaning u betida ham yo'q-da umuman. Necha marta uchdi, kecha kunduz kuni uchdi. 2 soatga. 2 soatdan oshuvga uchdi. Kechasi o'sha soat bir 6:30 da uchirdim Yusuf. Ha. 6:30 da uchgani bo'yicha shu bilan ertalab azonda berdi-da svetdi. Uy muzlab qoldi uy. Kecha xatabichi choy bemalol qaynatayotdik. A bugun gazam pastdi, duxovkani yoqib qo'yganman. Vapshe pastdi. Bollarni kapusta qilib kiyintirib qo'yganman. Pechka yoquvligida bollar kapusta bo'lib kiyingan. Hozir bilmadim endi, qon qaraydi. Qop qorong'i domla. Kecha xo'jayinim kecha telefon qiluvdik-da, Jekka kechasi. Uy sovib ketgan, gaz pas, atapleniya. Yo'q-da atapleniya. Atapleniya deb aytolmaymiz-da uni. Mana mamlakatlarda bor-da, bu yoqda уже yo'q-da mana. Xo'jayinim nima deydi kecha? Oy aka, sizlar uyda o'tiribsizlar-yu deydi ani ishchisi. Bizi deydi. Anaqasiz o'tiribmiz deydi. Atapleniyasiz o'tiribmiz, bizda batareya yo'q deyapti-da. Umuman, ну, типа batareya yo'q deyapti. Xo'jayinim bilan jahllar chiqib ketdi, keyin aytadilarki, "Man deydilar, pul to'layman bu atapleniyaga deydilar. Sizlar undan ko'ra bordan yo'q yaxshi-ku deyaptilar-da. Kelib bemalol o'zib ketaveringlar, chunki bu anaqa atapleniya baribir uyni isitmayapti-ku. Siz o'tirgan haroratda, siz o'tiribsiz-u deydilar, xuddi shunaqa haroratda biz ham o'tiribmiz deyaptilar-da, 5 oylik bola bilan." deb jahllar chiqib ketyapti-da. Xullas, yo'q, mana qad deyaptilar-da. Ogohlantirishga ogohlantirdinglar, anaqa sovuq bo'ladi. Mayli deydilar. A bilarkansizlar deydilar, yo atapleniyani, yo gazni deydilar, yo svetni, uchiluvdan birini normalni qilib qo'yinglar deyaptilar-da. Bizda emas, ayb bizda emas, aka deyapti. Ertalab kecha mana mashinani qahvol.